O'zbekistonga ketishdan oldin bir ustuvosh olay deb bordim. Endi ustuvosh qiladigan haligi boylar qilinadigan joy, bozor yo'q deb edi, boylar kiyim qiladigan joyga kirdim. Haligi "Aka, kami bormi?" deb so'raolmaysiz, haligi yozilgan narxiga olishingiz kerak. U tashiga kirdim, zo'r zo'r original Puma, Nike'lar turibdi. Hammasidan tanlab ko'rib, rosa o'zimga yoqqanlarini ushlab ko'rib, качество larini tekshirib, hamma menga g'alati qaraydi, hamma. To'g'ri, bilaman, basharam русский emas, lekin u degani puli yo'q degani emas u, to'g'rimi? Xuddi haligi kambag'allik namoyondasiga qaragandek qarashyaptida. Xuddi haligi betida полный tatuirovkasi bilan masjidga kirib olgandek turibman haligi joyda. "Voy, pulim yetadi", deb turibman. Bitta tepamga qarasam, женский tarafda yuribman ekan. Yarim soat yuribman haligi joyda. Uch to'rtta patinkani kiyib ham ko'rdim, ishonasizlarmi? Motivatsiyam shunaqa tushib ketdi. Konstan "Ona, qarang, odamlar uchoqlar" degan qo'shig'ini eshityapman 3 kundan beri. Koridorga chiqib uch rez o'zim bumaga yozib yuboruvdim ham, joyiga tushmayapti. Har Instagramda подписчик im ko'payganini ko'rib, xursand bo'lib qo'yyapman. Nimaga bir xil qilib yuborishgan? Bir xil женский tarafni bir xil qilib yuborgan. Мужской tarafga qarasam, полный bo'ti, go'nkalachilar turibdi hali. Shunaqa krossovkalar bor, ustiga emblemani o'rniga "krossovka" deb yozib qo'ygan krossovkalar turibdi.